Hammaga assalomu alaykum azizlar, hurmatli kanallarimiz kuzatuvchilari. 300 million so'ma 750 metr kvadratda joylashgan hovli joy olishni istaysizlarmi? Unda shu videoni o'tirmang, oxirigacha to'liq eshitib ko'rsangizlar, qo'limizdan kelganicha batafsil ma'lumot beramiz. Aziz, shu ko'rib turgan xonadonlaringiz arkasında atızları var, yan başında yer onlu joyi bor, yanında molxonalari bor, uni tashqari отдельный mallak ham bor ekan. Manzili Urganch tumani Zag'asotda joylashgan. Hujjatlari bor, hujjatlarida biriktiriladigan ishlari bor. Egasini yonidan kelasizlar, kelishasiz, ana keyin to'g'irlab notariusda pulini hisoblashib sotib olaverasizlar. Bahosi 300 million so'm aytilib turibdi. Nerdan kirib kelamiz? Zag'asotda Hamid Olimjon mahallasiga kirib kelganingizdan keyin chap qo'la 3-ko'chaga aylanasiz. To'rinda eng oxiri. Bemalol kelaverasizlar. Endi beni shu yerda yashaydiganlar biladi yoki misol Urganch shahrimizdan shu yerda olib mol boqaman, yo qo'y boqaman, yana bir narsa aytaman, yashayman deydigan vatandoshlarimiz bo'ladi. Shularga yana bemalol taklif qilib qolamiz. Bu yerda azizlar suv свет bor. Gaz ham bu o'xshaydi, gaz счетчик bor-ku. Gaz bormi yo'qmi hozir bilib olamiz, kelavering. Sen kelib ko'ramiz. Ha, mahallani ko'rsatib o'ting yana ko'chaga. Chiqsangizlar, u центральный yo'l, transport bor, mashinalar o'tib qaytadi shu yerda. Ya'ni Damazlari bor o'zlarini. Magazinlar, salarroqda poliklinika, maktabi, bog'chasi, hammasi bor. Endi undan girmadik, u bunday giradigan joyi, bu yoqdan kirib ko'rsatamiz. Endi shu qizil list o'rab olingan yer buyog'i sizlarniki bo'ladi. Kelaveramiz. Ha, shu yerda turib yaqinlashtirib ko'rsatib o'ting. U paxsalar bor undan. Yiqilib yotgan paxsa. Shonacha. Ya'ni molxona qilib qo'ygan ekanlar egalari. Kelavering. Unda otizlari foydalanishingiz. Endi men uyni egasi aytdilar. Mabodo yana bir narsa qurib beraman desa bo'ladi dedilar. Ana shu paxsalargacha yana ham yaqinlashtirib ko'rsatib o'ting. Bunda o'rtadan zekash o'tgan. Bu ham sizlarniki ekan baribir. Shu uyni egasiniki ekan. Hozir aytdilar, shu molxona qilib qo'ydik dedilar. Keyin bu yerda mana beylar ham. Bunda yana otizlari. Endi bu yerda ko'p yil bo'libdi, yashamabdilar ekan. Ana shu setka bilan o'rab olingan yana shu yerda shuni deb полностью shu yerda qarashli 750 metr kvadrat. Bunda hovli joyimizning orqasidan ko'rinishi. Kelavering. Yatta itdan bu ana. Bismillahirrahmanirrahim. Bunda dokumenti hozir olib ko'rdim. Marhum onalarni, opalarni adında ekan. Endi bular yagona o'g'il shularga qolibdi endi aytishlari bo'yicha egasini. Endi o'zlarini adini o'tirib olishlari kerak, отдельный kadastr ishlatishi kerak, keyin reyestrdan ko'chirmasini ochish. Ko'changizda qistanmang, pul berayotganda qistanmaymiz hech yerda, hech qaysi uyda, любой bir uy, qaysi uy bo'lishidan qat'iy nazar notariusda hisoblashing. Shu ozgina aytiladigan ishi bor, o'zlaringiz o'tadilar. Endi baribir klient qarab turibdi hozir. Klient keladigan bo'lsa, haqiqatdan gurunglashib, to'g'ri bo'ladigan bo'lsa, ma'qul keladigan bo'lsa, baholari kelishsalar, keyin ishi boshlaydilar-da. Bunda endi dalan deymizmi, endi bilmadim nima deymiz. Ko'rinishda sovuqda turibdi. Svet bor bu yerda, lekin areallarida svet yo'q hozir, chunki ko'p yil oldi yashalmaganlik sabab ko'ygan minch qo'ygan ekan. Lekin ana svet bor yonib turibdi. Telefoningizni bering, fonarik yoqaman. Bormi ya fonarik? Ha, beraring. Bundayna kuxnyasi yon boshida banyasi edi. Bu yer kuxnyasi bor ekan, ben tarafında banyasi bor. Endi baribir suyuk yo'q, shu aralashtirmaysizlar, yana girmadik. Bunda ullu bir, hozir endi bir transfer o'tish uchun, qaytish uchun yana mana. Bunda bir xonasi. Hamma sovuqda turibdi, oyoq pollar etilgan. Devorlar sovuqda, ullu xonalar ham ullu-ullu. Kichkina emas. Endi ko'rinmasa uncha aralashtirmaysizlar. Keyin bunda yana bir xonasi. Endi u bu narsalarni ko'p o'tdilar vaqtinchalik. Bu yer ham pollar etilgan, sovuqdan chiqib turibdi. Yan tarafimizda yana bir xonasi. Ya'ni spalnyasi. Bu yoqda yana bir xonasi. Bu yerda kungra pechlar ham bor. Usta, gaz bormi bu yerda, gaz? Yo'q, rang gaz yo'q, учетчик turganida ko'chada. Zavodda gaz yo'q edi deymi? Bu yon tarafimizda yana ulli zali, aryan yana ko'chadan kiraverish. Yana ko'rsatgan, yana bu yoqdan ko'rsating, yana katta ulli oyoqtalar qo'llatilgan. Потолок ham o'tilgan, devorlar ham neda turibdi? Suvoqda. Azizlar, sizlarga ko'rsatib berajak bo'lgan xonadonimiz shu edi. Urganch tumani Zag'asotda 300 million so'm 750 metr kvadratda joylashgan hovli joyimiz. Batafsil ma'lumot uchun shu xonadonimizni egasini nomeri bor. Ekranlaringizda ya bu yon tarafida, ya bu yon tarafida pastda ko'rsatilgan, bemalol o'zine telefonlashib, kelib ustida kelishib sotib olishlaringiz mumkin bo'ladi. Asa shu bilan videolarimizni yakunlaymiz, azizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha.